Assalomu alaykum barchaga. Demak, bugun marafonimizning 5-kun masalalarini ko'rib chiqamiz. Birinchi masala. Kapcha tangachalarning tekis taqsimlanishi notekisligi ustidan, kurangligi yashilligi ustidan dominantlik qilar ekan. Ha, demak, masalamiz aytyapti, bularning barchasi X xromosom birikkan holda yetishlanadi. Tangachasi tekis taqsimlangan yashil urg'ochi organizm. Tekis yashil bo'lsa, A katta, B kichik bo'lishi kerak. Bilamizki, reptiliyalarda urg'ochisi X zirkaning heterogameta jinsga ega bo'ladi. Erkagini bizga digiterazigot deyapti, lekin dominant genlarni biri otadan, ikkinchisi onadan olgan ekan. Shu sababdan genlarni mana shu ketma-ketlikda yozamiz. Bu yerda urg'ochidan ikkita, erkakdan to'rttasi hosil bo'ladi, chunki ikkitasi krossingovi. Krossingovi bu yerda 8%, nokrossingovlar 92% bo'lar ekan. Nasllar necha foiz yashil notekis deyapti. Yashil notekis bo'ladigan bo'lsa, A kichik, B kichik bo'lishi kerak. Ya'ni barchasi resessiv. Bu faqat mana shu joyda bo'lar ekan. 8%ni 4 ta organizmga bo'lib beradigan bo'lsak, bitta ketagimiz, demak 2% dan tushar ekan. Mana shu birinchi masalamizning javobi. 2. Primula mevasida rangning sariq bo'lishi tok sariqligi ustidan dominantlik qiladi. Oraliq bo'lishi bu heterozigot holatda bo'lar ekan. Ingibitor gen ham bor. Bu yerda katta dominanti, ya'ni ta'sirsiz resessiv alleli ingibitor, ya'ni oq bo'lishini ta'minlaydi. Masalamizda oraliq digiterazigot o'simlik chatishtirildi. 960 avlod olindi. Ulardan nechtasi oraliq deyapti. Oraliq bo'lishi uchun A hetero, I katta bo'lishi kerak. Buni ham ikki xil kombinatsiyasi bor. Jami hisobda 16 ta farzandingizdan mana shu usulda hisoblaydigan bo'lsak, 6 tasi katta. 16 da 6 ta bo'ladigan bo'lsa, 960 ta qancha deymiz? Ya'ni 360 ta bo'lar ekan. Keyingi 3-chi masalamizga qaraymiz. RNK zanjirida urasil nukleotlar soni 80 ta va u 40% tashkil qiladi. Mana shundan tez transkriptoza ferment yordamida DNK sintezlangan. Savolda DNKdagi adenin timyorasidagi vodorod bog'lasi so'ralyapti. Agar faqat mana shu nukleot bo'yicha hisoblaydigan bo'lsak, 80 ta urasilimiz DNK 80 ta adenin bo'lib o'tadi va bu yerda 160 ta vodorod bog' bo'lar ekan. Agarda informatsiya RNKdagi bu yerda adenin nukleotini ham qo'shadigan bo'lsa, uni ham hisoblab ketar edik. Bu yerda hozir boshqa narsa bermagani uchun faqat urasil bo'yicha ketib masalamizni hisoblayapmiz. Tak, 4-chi masala. Digiterazigot organizm chatishtirildi. Bitta dominant va bitta dominant genli individlar nisbati kerak. 3 ta dominant genlar bu yerda jami hisobda 4 ta chiqyapti. Bitta dominant genlar, mana shunday holatlar bor. Tak, bundan 4 ta chiqyapti. Demak, nisbat 1 ga 1 bo'lar ekan. Xohlasangiz Punnett usulida, xohlasangiz mana shu oson usulda ketsangiz bo'ladi. 5-chi masalamiz. DNK molekulasidagi guanin sitozillar yig'indisi adenin timinlarga nisbati 2 ga 1 nisbatda bo'lyapti. Va informatsiya RNKda 60 ta urasil bor ekan. Bu guanin sitozillardan 220 taga kam ekan. Agarda mana shu 60 220 tani qo'shadigan bo'lsak, guanin sitozillar kelib chiqadi. Ya'ni bular 280 ta ekan, mana shu qismi. Endi undan 2 barobar kam bo'ladi adenin timin, ular 140 ta ekan. Jami hisobda DNKmizda 420 ta nukleotid bor. Bitta zanjirimiz 210 ta va undan uzunlikka o'tadigan bo'lsak, 70,4 nanometr bo'lar ekan. Test qismiga o'tamiz. Tak. 1. Ligazaga xos bo'lgan fikr. Bilamizki, ligaza bu DNK bo'laklarini bir-biriga yo'llovchi ferment edi. Bu yerda kesuvchi degan uchun chiqarib yuboramiz. Translyatsiyada ishtirok etadi. Bu ham noto'g'ri fikr, chunki bu yerda polimeraza qatnashar edi. Polinukleotlardan tuzilgan molekula. Tak, ligaza bu ferment. DNK bo'laklarini bir-biriga yo'llovchi fermentlar guruhi. Demak, mana shu javob to'g'ri ekan. 2. Chiriyotgan o'simlik, zamburug' va hayvon qoldiqlari qanday ataladi? Bilamizki, bu 11-sinfda berilgan ozuqa zanjiri mavzusida. Buni biz detrit deb ataymiz. 3-chi savolga qaraymiz. Ko'l bakasi, amfibiya, ko'l buqa kurt farqli xususiyatlarga ega. Demak, amfibiyani kurtdan farqi kerak. Kichik qonlanish doirasi yurakning chap bo'lmasiga yo'llanadi. Bu umumiy belgi. Shu sababdan bir kirgani uchun A va D javoblarini chiqarib yuboramiz. 4. Orqa kechagin keyingi qismi kengayib klokon hosil qiladi. Ikkalasida ham kloka bor. Bu umumiy belgi. 4 ni ham chiqaramiz. Javob bu yerda C bo'lyapti. Izohlaymiz. 2. Tana harorati tashqi muhitga bog'liq. Ya'ni bu sovuq qonli, bu issiq qonli. 3. Bilvosita rivojlanadi. To'g'ri, bunda metamorfoz bor, 3 ta metamorfoz bo'lmaydi. 6. Ko'krak qafasi rivojlanmagan. Bunda qavrasi yo'q bo'lgani uchun ko'krak qafasi yo'q edi, qushlarda esa bor. Demak, javob bu yerda C varianti ekan. 4. Ko'krak qafasi rivojlanmagan klokal organizm. Demak, klokallarga reptiliya, qush va amfibiya kiradi va bular orasida faqat amfibiyada ko'krak qafasi bo'lmaydi. Bu yerda povituxa, triton salamandra, ya'ni bir javobni olsak bo'lar ekan. 5-chi savolga o'tamiz. Quyidagilar orasidan jinsiy dimorfizm kuzatiladigan hayvonlar aniqlanyapti.
Bilamizki, bakaçanakda va neridada jinsiy dimorfizm kuzatilmaydi. Bularni chiqaradigan bo'lsak, mol kanasi, tak bu yerda kalima kabalagi yoki loz, chumchuq kabi hayvonlar olsak bo'ladi. Ya'ni bu yerda A javobini belgilaymiz. Agarda mana shu nazariya yoki masala bo'yicha tushunmagan joyingiz bo'lsa, albatta izohlarga yozib qoldiring.